Joriy yilning 29-mart kuni o'tkazilgan Oliy Majlis Senatining navbatdagi yalpi majlisida davlat xaridlari to'g'risidagi qonun ma'qullangandi. Mazkur qonunning maqsadi davlat xaridlari sohasidagi munosabatlarni tartibga solishdan iboratdir. Ochig'i, davlat xaridi degan tushuncha yuzaki qaralganda biroz ilmiyroq, biroz rasmiyroq tuyulishi mumkin. Ammo bu faqat yuzaki qaralgandagina xolos. Hammamiz, ayniqsa davlat idoralarida ishlaydigan ko'pchiligimiz duch kelganmiz bu masala yechimiga. Jilla qursa, oddiy idora qog'ozi, kompyuter, jihozlar ishlatgan chiqarmiz. Bu biz ishlayotgan davlat idorasi xarj qiladigan eng oddiy, eng minimal xaridlar. Butun boshli vazirliklar tizimida o'zimizni xorijdan xarid qilinadigan shunday katta-katta xaridlar borki, hozir tilga olgan mahsulotlarimiz narxi ularning oldida hech gap emas. Sohadan boxabar odamlar yaxshi biladi. Shu paytga qadar davlat tomonidan amalga oshiriladigan shunday xarid qilish jarayonlariga tegishli oz emas, ko'p emas, 30 dan ortiq normativ huquqiy hujjatlar qabul qilingan. Ammo bu jarayonlar hech vaqt hozirgidek bitta qonun doirasida umumlashtirilmagan. Bu boradagi yillar davomida to'planib kelgan muammolar yechimi birorta qaror va yoki farmoyishga o'zgartirish kiritish orqali hal qilib bo'lmas edi. Shu bois hamma jarayon va jihatlarini qamrab olgan O'zbekiston Respublikasining davlat xaridlari to'g'risidagi qonuni qabul qilindi. Mazkur qonun davlat xaridlari sohasini tartibga solib, davlat xaridlariga qo'yilgan umumiy talablarni belgilaydi. Shuningdek, davlat xaridlarini elektron, auksion, tanlov va tender asosida o'tkazilishini nazorat qiladi. Shu bilan birga mazkur qonun davlat xaridlari sohasida yuzaga kelgan nizo va qarama-qarshiliklarni hal qilishni ko'zda tutadi. Shu choqqacha davlat xaridlari deb atalmish o'ta muhim, davlat xazinasi chiqimi bilan bog'liq bo'lgani sabab o'ta nozik va yashirib nima qildik. Yillar mobaynida kimlardir uchun monopol manba bo'lib kelgan jabhaning o'z tizimi, o'z nazoratchisi, jaydari tilda aytganda esa o'z egasi yo'q edi. Endi esa qabul qilingan qonunda aniq-tiniq yozib qo'yildiki, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi loyiha boshqaruvi milliy agentligi davlat xaridlari sohasidagi vakolatli organdir. Vakolatli organ, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi loyiha boshqaruvi milliy agentligi davlat xaridlari borasida davlat siyosatini yuritadi, maxsus axborot portali operatorini aniqlaydi, takliflarni solishtirish usullari va talablarini, xarid amaliyoti mexanizmlarini belgilaydi, xarid jarayonlarini o'tkazishda e'lonlarning yagona namunalarini tasdiqlaydi, insofsiz ijrochilarning yagona reyestrini aniqlaydi, davlat xaridlarida shartnoma shartlarining bajarilishi bo'yicha kelishmovchiliklarni ko'rib chiqish tartibini belgilaydi. Qonunning asosiy prinsiplari sifatida quyidagilarni sanash mumkin. Davlat buyurtmachisining kasbiy mahorati, asosiylik, moliyaviy mablag'lardan foydalanishning oqilonaligi, tejamkorligi va samaradorligi, ochiq oshkoralik, tortishuv va xolislik, mutanosiblik, davlat xaridlari tizimining yagonaligi va butunligi, korrupsiyaning oldini olish. Korrupsiya degan shuncha tilga olingani uchun bir holatni ham tilga olmasak bo'lmas. Endi bu korrupsion harakatlarga qonunan chek qo'yilishi barobarida bir marta ixlosini qoldirgan ijrochilarga nisbatan insofsiz ijrochi atamasi joriy etiladi. Bu qonunan belgilab berildi. Boz ustiga vakolatli organ tomonidan bunaqa insofsiz ijrochilarning yagona reyestri ham tuziladi. Reyestrga tushdingmi, 3 yilgacha undan chiqib bo'libdi bunaqangi uchaklar. Xullas, qonun kuchga kirgach, davlat xarid jarayonlarida ochiq va shaffof nazorat tizimi ham yo'lga qo'yiladi. Ular davlat nazorati, jamoatchilik nazorati hamda davlat xaridlarini amalga oshirishdagi shikoyatlarni ko'rib chiqish komissiyasidir. Davlat nazoratini amalga oshirish hisob palatasi, bosh prokuratura, loyiha boshqaruvi milliy agentligi, moliya vazirligi va boshqa vakolatli organlar tomonidan amalga oshiriladi. Qonunda jamoatchilik nazoratini amalga oshirish ham belgilangan bo'lib, O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari, nodavlat notijorat tashkilotlari hamda ommaviy axborot vositalari amalga oshirishlari belgilangan. Bundan tashqari, davlat xaridlarini amalga oshirishdagi shikoyatlarni ko'rib chiqish komissiyasi ham faoliyat yuritishi belgilangan. Qonun bo'yicha shikoyatlarning asosli ekanligi tan olinganda, komissiya quyidagi huquqlarga ega: davlat buyurtmachisi tomonidan noqonuniy harakatlarga chek qo'yish, qabul qilingan qarorlarni qisman yoki butunlay bekor qilish. Bugungi muxtasar sharhdan xulosa qiladigan bo'lsak, endilikda yana bir tizimning shaffofligi, uning
korrupsiyadan tozalanishiga qonuniy asos yaratildi. Albatta, galdagi vazifa uning ijrosida qoladi. Darvoqa yana bir gap. Davlat mablag'i, davlat tomonidan qilinadigan xaridlar degani juda ham unaqa mavhum mablag'lar emas. Ular sizning, bizning, hammaning birgalikdagi peshona terimiz hisoblanadi. Uni xarj qilishda chetda turmaslikda ham hikmat ko'p.